4 qavatli domda 4-qavati 3 xonali. Remontlari yashashga tayyor, holatini ko'rishlar mumkin. Bunisi spalniymiz. Remontlari juda ham chiroyli holatda. Bunisi zalni ko'rishlar mumkin. Buzib tashlangan ekan devori, buzib katta zal bo'lib qolgan ekan. Bu tarafimiz detskiy. Detskiyimiz ham remontlari juda ham zo'r, yashashga tayyor. Hojatxonalari отдельный, hammom tualet отдельный ekan. Ko'rishlar mumkin. Hojatxona bu tarafda. Xo'p, bu yerda oshxona qilib berilgan, kuxnyalar, boshqalar. Bu tomonimiz balkon. Oshxonani olib chiqilingan balkonga. Balkon 6 metrli. Shunaqa chiroyli yashashga tayyor kvartira axtarib yurgan tanishlaring bo'lsa video jo'natib qo'yasizlar. Bu xonamiz yana bitta xonamiz mana mehmonlar uchun bitta zal. Narxini 33,5 mingdan tushib beriladi deyilyapti. Pastdagi raqamga telefon qilib bemalol baraka qilishlaring mumkin.